BMK jamoasi zaxira o'rindig'i namoyish etildi. Jamoalar 30 marta to'xtash kelgan va hozir Bunyodkor hisobni ochmoqda. Uzoqdan yo'llangan zarba. Shohruh Abdurrahmonov o'zining ajoyib zarbasi bilan Qaldirg'ochlarni hisobda oldinga olib chiqmoqda. Sevush Haqnazari yaxshi pas. Qiyosov topga yetib bordi, saqlab qoldi, pas berdi. Bosh bilan yo'llangan zarba va Gruber Shohruh Gadoyev ikkinchi o'yinki aynan bosh bilan raqib Masaliyev Akbar Ismatullayev yaxshi pas, yaxshi hujum darvozabon ham. Va penalti qadrli do'stlar. Kuchaytira oldi, tezlashdi, darvozabondan ildam o'ynadi. Zarba va darvozabon hozir aldanib qolmoqda. Igor Bunyodkorning hujumi. Bunyodkorning himoyasi raqibning hujumini to'xtatdi. Yana bir urinish, bu safar yuqoridan pas, bosh bilan yo'llangan zarba va hisob tenglashmoqda. Irakli Ruhadze hisobni tenglashtirmoqda. Abdulla Abdullayevdan topni olib qo'yishdi, lekin jamoadoshlari unga yordamga yetib keldi. Bunyodkorda ham faollik bor. Yaxshi harakat, zarba, darvozabondan yaxshi o'yin, yana bir zarba va gol! Gol, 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 gol! Bunyodkor vakillari 99. daqiqada gol urishgan edi. Hakam golni bekor qilyapti. Jarayonni ko'rib chiqadi. Xo'p, o'yindan tashqari vaziyat yo'q. Bu holatda barchasi ichkarida. Sultonov toza o'ynadi. Keyinchi gol inobatga olinishi kerak nazarimda.